Karnay sadolari yayraydi, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Sizga hamma niyat tilaydi, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Bugun qo'llarimiz duoda, sizni omad doimo kutsin, orzularga yetib dunyoda, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Iymoningiz bo'lsin ziyoda, hayotingiz tinch va osuda, baxtli bo'ling dunyoda juda, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Ziyo quchgan obod xonadon, sizga tahsin o'qisin jahon, uyingizga baxt qursin makon, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Tilaymizda sizga adolat, dilingizga mehr va muhabbat, sizlar baxtli bo'lasiz albat, to'ylaringiz muborak bo'lsin. To'yni qiling, ovozi bo'lak, ovozaga jarchilar kerak. Hey, to'ylar muborak, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Yaşlarımız baxtlı olsun, koçlarımla koca kalsın, ebilli çibilli önü görsünler. Saparmetke şu xanadanğa hizmeti buyursun, komşu obağa, baxtı menen, devleti menen kelgan olsun şu gelinimiz. Həmişə şu xanadanda yaxşı günlerde, toylarda oturayıq. Baxtlı olsunlar. Hoş geldiniz. Otur. Arınca olarak ne vergeldiler şimdi bu? Pul olsa yapsak mı? Neden kumbu? Ürelim, yakmaya üretmedim artık. Ha, yakmayı üretti, üretti. Geçen bu yerleşim. Oldu. Toydan teverik olsa oldu. Mali anlatayım mı? Şamanın buzuna yapıyoruz. Ya kapalı otur. Şaman vermek istersen alıp. Atımızı uçalım. Evet. Ha? Peki. Sen zammızan geber Ahmet Erdoğan. Ha. Vay be. Sana göre kim tez koymuş adam var. Evet. Ma veremez, men veremez. Ya böyle bak. Sen o Sana bir sana uzat dedim. Bu var bize. Ne? Fakat niye üstte geliyor? Bak çıktı da. Maşallah. Yine böyle. Böyle geliyor, birden birden koyuyor. Kazan başına verir misin Osman? Abi verelim. Kıslanma, Kazan kıslanma. başı zararı karnı tok. Osman Emre'si. Sonra mıydı? Yaka koydu mu? Oldu mu? Oldu. Güzel kazan başına, önemli kazan başına Allah payını. Nömür yok ama. Nömür yok ama. Hayt Kırgız'da o neydi? Ekti. Şundaydı, hiç bilen kerataydı, şöyle içinden alıp kurataydı bu kapandan alıp Getirciydim, kazandı başlardan birin dedim ha dedi. Koluna veriverdim, ben abi yiyip dursunlar, azı tünçte onu yetip veremem dedim. Dese ki, kulak seyre puldan kanı, abi, abi kulak seyre puldan kanı. Ya, makaram, ya, gapçistim. Bular dasturxonni qaytarib bitasan o'ylagan. Yaxshi dasturxon. O'zim shunga ro'molakka deb belgilandim. Hozir size bir yoqdan jo'sh verdik. Dasturxon orada dasturxon. Tertip nesine kanı oramana yetinler lekin. O berdikini yetme. Biz elmasan tashimiz oq bo'ladi. Qaytamiz dasturxon. Qaytamiz. El başla Kur'an'ı ya dekeli yar yar Peygamberler ruhunu şad eteli yar yar Peygamberler kızını eli aldı yar yar Kız alışıp kız vermek annem kaldı yar yar Bar bar balam bar balam baktım bulgan yar yar O yanında oynayan oğlan bulgan yar yar Bar bar balam bar balam baktım bulsun yar yar Çet yanında oynayan kızım bulsun yar yar. İşte. Ben ellerinde toydaman. Toydaman, toyda ellerinde. Saatlara varan öyle. Qo'shiqcha ketsinlar. Seniki yar yar, yar yar ey, seniki yar yar. Sevdam uçluk deb so'ksang ona yar yar. Endi ketib borarman, oq sutingga rozi bo'l, ketdim ona yar yar. Yar yar ey, ketdim ona yar yar. Tokchadagi qaychini zang bosibdi yor yor, ketayotgan qizimni g'am bosibdi yor yor. Toyda tog'da toycha o'ynaydi, ot bo'ldim deb yor yor, uyda kelin yig'laydi, yot bo'ldim deb yor yor. Yig'lama qiz yig'lama, to'y seniki yor yor, ostonasi tilladan uy seniki yor yor. O'ng yoningda o'tirgidek o'g'ling bo'lsin yor yor, chap yoningda o'tirgidek qizing bo'lsin yor yor. Yoyilgay yozilgay, bunga o'sgay, o'zidan ko'paygiday, gücümday soya bergay, yuzimday meva bergay. Borgan yerida o'zidan ko'payib, ardoqli kelin bo'lib yurgay. Hammalaringizdan shu yaxshi kunlaringizda qatnasha olmaymiz. Yurtimiz tinch bo'lgay. Ketgan soldatlarimiz omon sog' kelgay. Yangi yillaringiz bilan tabriklayman. Baxtli bo'lgay. Baxtli deganlaringiz bilan. Ko'p yasha. Yuzda quvonch, dilda ishonch, yaxshi niyat ila qo'lingni och. Abadiy muhabbat hadya etsin dildoshim. Yuzda kular, nurli kunlar, hamrohingiz bo'lsin baxtli tunlar. Hech qachon go'zallik tark etmasin sirdoshim. Kuyov va kelinchak, baxt bo'lsin belanchak. Baxtingizga hech ham ko'z tegmasin kuyov kelinchak. Baxtingizdan taralsin ishq nafasi, ko'rganlarni kelsin sizga havasi. Mangu birga bo'ling, baxtli yuring, nurga to'lsin muhabbat. Qani ikki qiz ichkarisine o'ting. Yolg'ondan hi yolg'ondan emas, rostdan. Lekin yolg'ondan yolg'on. Buni mana arqa oyog'ina kiring. Qani qizlar. Qunduzaypa kirsin. Yulduz. Berna. Qunduzni kirgizverma. Ketdi ayam. Oyog'ini ham ko'taring. Nadira. Nadira. Ko'tar oyog'ini. Ha? Gel oğlum, aynen. To'xtang, qarang, yengalar. Saçını var. Manglayini qo'ylasin. Videoga tushganda nima? El başla Xudoni yod eteli ya ya, Peygamberler ruhunu şad eteli ya ya, Peygamberler kızını eli aldı yar yar, kız alışıp kız vermek anlam kaldı yar yar. Bar bar balam bar balam, bahtın bulsun yar yar. Yar yar, kat kat katlama katlama diyar yar. Kız ne alıp yengecanlar atlana diyar yar. Kız ne alıp yengecanlar tıra tırın yar yar. Ah süt bergen ana xana razı olsun yar yar. Kat kat katlama katlana diyar yar. Kız ne alıp yengecanlar atlana diyar yar. Kız ne alıp yengecanlar tıra tırsın yar yar. Ata hanım fatha bilsin yar yar. Amin. Ülgeyler, üskeyler, yayılgaylar, yazılgaylar, gücüm değil saya bergey, üzüm değil meyve bergey, bargan yerinde baktı, devleti, minen barganı boğay Xudayım, canları sağ oğay, vaxtları xoş oğay, gücüm değil saya bergey, üzüm değil meyve bergey. Xudoyim bukkanlari barak o'g'ay, ko'targani bevak o'g'ay. Hammangizni uyingizda shunday hamisha to'ylar o'g'ay, hammangizni uylaringizda shunday to'ylarga tantanaga borg'aymiz. Ilohim, Xudoyim mening aqtiqlarimga yetirgan. Sera bana bir fatiha beriversin. Borgan qizimiz Xudoyim baxtli bo'lsin. Hech qachon inchilmasin, o'g'il qizi ko'p bo'lsin. Neki tilagi bo'lsa ro'yobga chiqsin. Shu yoqda ardoqli kelin bo'lib yurgan. Yanagi yil beshik to'ylarimda ham shunday etib jamoat jam bo'lib borgaymiz. Baxtliman deganlardan baxtli bo'lgaysan bolam. Kasbingdan, koringdan Xudoyim baraka topgaysan. El yurtga xizmat etib, olqishlarga sazovor bo'lib yurgaysan. Yurtimiz tinch bo'lgay, narxlar arzon bo'lgay. Xudoyim shu yerda o'tirgan yaxshi tilakli insonlarni ham neki tilagi bo'lsa, shu toza yilda ro'yobga chiqay, baxtliman deganlardan baxtli bo'lgaysan bolam. Borganingda Xudoyim izzatli, ikromli bo'lib yashaysan. Kelarman. Bo'ldimi yig'inga borib Xudoyor kelarmikan? Biyim qani biyim bizda biyim. Dalanna göre. Xudoyor. Amin. To'y bo'lg'ay Xudoyim. Baxtli bo'lg'aysan, o'g'li qizing ko'p bo'lg'ay. Xizmatlaring berg'ay. Sog'lik yetar, o'g'li qiz Bilaman. Saliha, saliha farzand o'ng bo'lsin, xizmati bersin, yo'ldori bo'lsin. Shuhrat ayt. Allohumma Mataqday ayting. Qizimiz borganida kulib o'ynab xizmat etgan, ota-onasini, qaynonalarini xizmati bergan. Endi besh to'yina bormoq nasib etdi. Amin. Ayting boltay aka. Baxtli bo'lsin, unib o'ssinlar, o'zlaridan ko'rsin, to'ylarini bersin. Mana Xudo xohlasa ham Amin, yoshlarimiz baxtli bo'lsin, qo'shqari bilan qo'sha qalsin, ebilli chibilli o'ynab o'ssinlar. Ayting yana birimiz. Yoqpayga qaysini? O'zimiz baxtli bo'lsin, xizmatlari bo'lsin. Hamma Yoqpayga o'zlarimizga отдельно degan. Yoqpayga ayting. Borgan baxtli bo'lsin Xudoyim. Yerda ayting siz ham. Tamam. Xudiyor. Qanday? Kengdi. Ko'rinib turmadi. Amin. Yana kim? Xudiyor kelib yoqqa. Yana kim? Xudoyim o'zim barg'ayatda baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Amin. Yo'llaringiz bo'lsin, qo'shqaringiz bilan qo'shaqaring, baxtli bo'lsin. Может, мне приснилось, может, это все реаль. Где-то я брожу, миражи и солнце. Как-то все непросто, но я тебя найду. В океане счастья нахожусь во власти. Я так тебя люблю. Стрелами Амура ты меня пронзила, и за тобой заодно я иду. Половинка моя от меня до тебя, расстояние мгновенья, реки, города. Половинка моя из ветров, из дождя, а мы рисуем любовь, ла-ла-ла-ла. Ты в объятиях ночи, звездного рассвета мной, но я днем жила. Знаю я, ты знаешь, сердце не обманешь ты. Ты меня ждала. Мы обнимем небо, растворимся в чувствах и ласках суеты. Мы с тобой увидим в ярко-желтом цвете той любви, берега и мечты. Половинка моя от меня до тебя, расстояние мгновенья, реки, города. Половинка моя из ветров, из дождя, а мы рисуем любовь. Ulan BG. Bu ne? Birlik yeterli mi? Ana kömek gerekmi? Kim gerek? Bana beracak buni. Oniga tutib. Ha, yoqa ber. Yoqa ber. Bolun bolun. Bir ma tapmak iş var azab. Rezib o'tmay qoladi. Kichkina yetvachib qo'ysa. Men. Vallahi taşar. Ya chaqir seniki shu. Mana endi 100 so'mga Beş kere düşmez. Beş kere düşmez. Yolu boyda. Yengeye ver oğlum. Yengeler razı etsin. Yenge. Yengeye ver oğlum. Oldu mu? Uzatmalı mı ya? Mezekir, buna uzatma. Haydama şimdi yaka. Bunu açar ha. Yenge. Açtı. Yengeden boş kalmasın. Bu yaka kesin onda. Verdim ya. Açın açın. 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 Açın da açın. Geçti. Madamla yüzüm. Kaç adam? Hanım kaç? Ha? Oldu. Gel. Gel şu. Beqadam, beqadam. Chimishga chalamak Ruslan. Ruslan, hey. Ayt, tamam birling olib qo'y. Necha marta tayyorlandim aytishga shu so'zlarni, lekin hozir tilim ojiz ko'rib bu qosh ko'zlarni. Qo'limdagi gullar sizga, baxtiyorman men shu on, xayolimda yuragimning urishin tinglar jahon. Qani 1 2 3. Evet, her şey. Yani belki kolunu alasın. Artık kolunu aşağı doğru çıkartırsın. Kolunu aşağı yakın yapıyorlar. Kolda. Yana yukarı koyacaksın. Kolda taraf. Yana. Sütülerin kafasını bir düşüversin. Bir noktadan balağını. Şişeni uzatma. Şişeni uzatma. Yana peşine. Tamam. Nurlarga to'lib turibsan go'zal kelin bo'lib, baxt qasri chorlab yoningda porlab, yoring turar senga termulib, yo'lingni yoritar chiroq, libosing qalbing kabi oppoq, havasda ko'zlar, tilakli so'zlar aytilar bir sen uchun faqat. Baxtli bo'lgin, baxtli bo'lgin, orzularing ushaldi bugun. Baxtli bo'lgin, baxtli bo'lgin, kerakli bo'l sen yoring uchun. Baxtli bo'lgin, baxtli bo'lgin, endi bezar hayoting mazmun. Baxtli bo'lgin, baxtli bo'lgin, har kuningdan bo'l yasha mamnun. Kabi socharsan yog'du, baxtli bo'l yoring bilan mangu. Beg'ubor kecha, betakror kecha, ko'zlaringda hayajon kulgu. Qadamlar tashlab ohista kirasan baxt qasriga asta. Mehru muhabbat ramzidur albat, yoring bergan bu oq guldasta. Baxtli bo'lgin, baxtli bo'lgin, orzularing ushaldi bugun. Baxtli bo'lgin, baxtli bo'lgin, bu lahzalar baridan ustun. Yangilar.uz taqdim etadi. Taqdirimiz bog'lanar bugun, yosh ko'nglimda orzularim mo'l. Sizla baxtim bo'lgaydir butun, oldimizda hayot degan yo'l. Umr aslo abadiy emas, sen deb yashay unda har nafas. Uyimga baxt nur bo'lib kelgan, shunda bizga qilishar havas. Muhabbatim osmonida porlab turgan, yulduzlarim baxsh etay bu oqshom, sevgilim sen uchun. Muhabbatim eng sehrli har bir kecha, kunduzlarim baxsh etay bearmon, yolg'izim sen uchun. Butun umr. Vereyim mi onu? Kelin poshsha ibo bilan kelibdi, kuyov to'ra yuragida shifo bilan kelibdi. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Hayo bilan xirom aylab, humo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, humo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. Go'yo tundan quyosh chiqib ziyo bilan kelibdi. Nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shib, andishayu odob ekan sarpo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, humo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Uzukka ko'z qo'ygan misol kuyov bola yonida, go'yo kuyov Tohir bo'lib Zuhro bilan kelibdi. Sevgi baxtin ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Sevgi baxtin ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Boshiga baxt qushi qo'nib humo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, humo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Bu dargohdan ketmas bo'lib kelgan bo'lsin nemoman. Bu dargohdan ketmas bo'lib kelgan bo'lsin nemoman. Yuragida ahd paymon vafo bilan kelibdi. Nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shib, andishayu odob ekan sarpo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, humo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, humo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Yor uyga kelin poshsha ibo bilan kelibdi. Kuyov to'ra yuragida shifo bilan kelibdi. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Hayo bilan Anaqada ya. Abi, Evdirim aka qo'shiqni niye qo'ymaydi? Xizmati berg'ay. Rahmat, rahmat, rahmat. Sizlardan Rahmat, rahmat sizlardan. Ko'zingiz oydin. Biza bola ko'rishmagan bizlar bilan bu. Ha, Ruslan. Bir telefon zat qo'yib beringlar. Fazıllar, telefon qo'yver. Ana intizorga ayting. Telefon qo'yver. Telefon qo'yver. Telefondan O, tebriklaymiz. Baxtli bo'l, Xudoyim. Opam ko'p Rahmat. Islom, tebriklaymiz. Bu yoqda fursatlar qo'yib turib, ses kelmay turibdi. So'ng yaramaz. Umutdan so'ng, umutdan so'ng. Umutdan. Xudoyim boshing omon bo'lib 60 to'ylarga kelavergaysan, san'atingga parvoz tilaymiz. Otangning izidan borib martabang baland bo'lishini Allohdan tilab qolamiz. Azizlar, unda kelinimiz. Qani endi bir kelinni tushirib olsangizlar, ko'zlaringiz oydin deymiz. Bir salomlarni aytib olsak, kechki vechirga tayyorlanar edik. Qizlarim, o'yinchi qizlarim, sizlarga da katta rahmat. To'ylaringizda qaytsin, hamisha yaxshi niyatlar bilan to'ylardan boshlaringiz chiqmay yuravergaysizlar. Qani burundiq enasi tushirdingizmi? Ha, kela qo'ying. Ikki cho'rak bilan dasturxondan qo'ying. Men salomlarni boshlayveraman. Azizlar, mana bugun Chavdir akamiz, Sanamjon opamiz xonadoniga albatta oqtig'i oyi Ruslanbekka atalgan kelin keldi. Safarmat Ro'zaxonning farzandi, yuragining dilbandi Ruslanbekka atalgan ajoyib qizimiz bugun davramizga kirib, kelinlik libosi bilan kirib keldi. Kelin to'ylar muborak bo'lsin, qabul qilsangizlar. Farzandlar ulg'ayib yetsa kamolga, qaddi baland bo'lar ota-onaning, bag'ri to'lar ekan nur bilan borga, kelin salom bilan kirgan xonaning. To'y deganda qalblar nurga to'ladi. To'y berganning boshi ko'kka yetadi. Kelin keldi saodatli uyiga, ko'ring, tinglang, kelin salom beradi. Yig'lab yig'lab chimildiqqa kirsa kelin, yolg'on yig'lab chin quvonib tursa kelin. Qanday baxt bu salom berib tursa kelin, ko'ring, tinglang, kelin salom beradi. Avval so'zim boshidan Rasul Allohga salom, Muhammadlar sarvari Muhammad Mustafaga salom. Hamma farzandlar odam otadan, qon qardoshimiz unga Havo momadan, nikoh Anbar ena Bibi Fotimadan. Shu ulug'larimizning nomlarini yod etib, egilib egilib ta'zim qil kelin. Kun uzoq kun kutdik yo'lga qarashib, bir men emas hamma soat sanashib, o'zi to'yda siz ekansiz yarashib. Qani kelinjon, yarashibdi to'yginangizga, egilib egilib ta'zim qil kelin. Agar hayot bo'lsa qarashmasmidi? Ko'z oydinlar aytsa so'rashmasmidi? Bugun to'ylarimizda yursalar yarashmasmidi? O'razmat otang, Safargul enang, Zulayxajon enanglarning ruhini shod etib, egilib egilib ta'zim qil kelin. O'lim yomon kelmas ko'zga ko'rinib, o'lgan odam qaytib kelmas tirilib. Bugun to'yda o'rlari turar bilinib, Chavdir otang, Otajon otang, To'lg'anoy ammang, To'xtajon ammanglarning ruhini shod etib, egilib egilib ta'zim qil kelin. Mana bugun quvonchli to'yingiz, Sotimboy doying ko'rsa edi bo'yingiz, uning ruhlarini shod etib, jibton egilinglar ikkingiz. Sotimboy doying, O'rozboy otang, Ovadan enang, Davlat otang, Xaljon enanglarning ruhini shod etib, egilib egilib ta'zim qil kelin. Ekkan ekinlarini o'rolmay ketgan, tengqirlarining ichida yurolmay ketgan, Ruslanbekning to'ylarini ko'rolmay dunyodan armonli o'tgan Quronboy otang, Momajon enang, Rimboy doying, Guljon enanglarning ruhini shod etib, egilib egilib ta'zim qil kelin. Bevaqt ketdi qatorda yo'q o'zlari, zor yig'lashib qoldi o'g'il qizlari. To'yimizda kezib yurar ruhlari. Qo'ng'ishilar Sattor aka, Halimajon opang, Bog'dagul opang, jo'rasi Karimboyning ruhlarini shod etib, egilib egilib ta'zim qil kelin. To'ylaringni ko'rmak nasib etmagan, Alloh istab olgan, o'zi istab ketmagan, bir kam dunyo Ruslanbekning to'ylariga yetmagan barcha o'tgan ota enanglar, amma xilanglar, qavmu qarindoshlar, qo'ng'ishu va opa ukalar, barchalarining ruhlarini shod etib, yana bir bor egilib egilib jibton jibton ta'zim qil kelin. Nevara chevara yuzlaring ko'rgay, erkalab aytishgan so'zlaring ko'rgay, 150 umrning yuzlaring ko'rgay. Sanamjon enangizga jibton jibton egilib, yana bir bori chiroyli qilib ta'zim qil kelin. Sovchi bo'lib yulduzlaring yarashtirgan, sandiq ochib dunyo molin qarashtirgan, kelinlikka senday ajoyib qizimizni so'rashtirgan Safarmat qaynotang, Ro'zajon qaynang, Sanamjon qayinmomalaringga yana bir bor egilib, jibton jibtoni chiroyli qilib ta'zim qil kelin. O Sanam opa, nerda qoldingiz? Ko'zlar oydin, ko'rishing. Hurmat ayla maqtab aytgan so'zi bor. Begona emas, enang, otang bo'ldi qizi bor. Bir umrga chin farzandi qizi bor. Burundiq otang Ermatjon, Burundiq enang yulduzoylarga egilib egilib ta'zim qil kelin. Mehmonlari o'tirar to'y to'rida. Alp yigitlar xizmat qilgan yerida. Navbat keldi og'anglarning zo'riga. Fayzulla og'ang Ravshanay biying. Armiyada yurgan Atabekjon ukanglarga egilib egilib jiptan jiptani chiroyli qilib ta'zim qil kelin. To'y xabarini to'xtab turing. To'y xabarini hafta burun bilibdi. To'ying deya ham yugurib kelibdi. Ko'z oydinga O'zbekistondan kelibdi. Bektemirjon daying Barnaxon chechang, Shukurjon xolang Bonu singling, Umidjon, Azimjon ukalaringizga egilib egilib jiptan jiptani ta'zim qil kelin. Yo'llar yursa yo'lda yaxshi izi bor. Hamma havas qilar o'g'li qizi bor. To'yimizda yaxshi niyat bilan kelgan o'zi bor. Nukuslilar, Olimboy daying Shukurjon chechang, Murodjon daying Dilaron chechang, og'a inilarning barini, Qizlargul xolang, Alloh bergan dayinglarga egilib egilib jiptan jiptani chiroyli qilib ta'zim qil kelin. So'zlaganda asal tomar so'zidan, qaraganda nurlar yog'ar yuzidan, hamma siylab o'rnak olar o'zidan. O'g'iljon enang, Normat akang, Shirin biying, Safaruy akang, Nazira ammanglarga egilib egilib ta'zim qil kelin. To'yxonaning eshigi keng ochilgay, rizqin tilab mo'l sochuvlar sochilgay, qutli qadam bo'lib baxting oyday ochilgay deb turgan Qurol otang, Hoytimmat otang, Dilarom chechang, Karimboy doying, Jumagul ammanglarga egilib egilib ta'zim qil kelin. Jiptan jiptan egilib. Qoshing qalam, ko'zing esa chorastiri. Yurtimning shodligi olam olamdir. Qudalarning eng zo'ri Safarvoy qudasidir. Safarvoy Tajixal qudalarni, Qudrat og'asi Xolidaxonga, Malika Sevinch Boburbeklarga egilib egilib jiptan jiptani chiroyli qilib ta'zim qil kelin. Endi azizlar, salomni ashula bilan davom ettiramiz. Marhamat qabul qiling, hammalaringizni salomga taklif etamiz. Va qo'yur Ravshanbek. Salomlar to'yboshlar, damkomlar, brigadlari, otalar, enalar, salom sizlarga ataladi. Marhamat qabul qiling. Hay hay ulan jon ulan, jonon bo'ling yor yor. Hay hay ulan jon ulan, jonon bo'ling yor yor. Shunday baxtli zamonda to'ylar bering yor yor. Shunday baxtli zamonda kelin oling yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang domkom birga, sizga salom yor yor. Qabul aylang to'yboshlar, sizga salom yor yor. Azizlar, endi maktab kollektivini aytamiz. Shurda Ro'zaxonning kollektivi o'tiribdi, marhamat qabul qiling. Avval boshdan boshlaylik, davraga gul tashlaylik. Bugun to'yda salomni kasbdoshlardan boshlaylik. Bugun to'yda salomni kasbdoshlardan boshlaylik. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang muallimlar, sizga salom yor yor. Qabul aylang chiqonlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang kasbdoshlar, yana salom yor yor. Ana endi otalar, enalar, qayna qaynotalar, salom sizlarga ataladi. Darvozani keng ochgan, dunyo molini sochgan, pahlavon o'g'il o'stirgan, Mirzo terak esirgan, atlas ko'rpa taxlagan, kelinga deb saqlagan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul ayla to'yinasi, sizga salom yor yor. Qabul ayla to'yinasi, sizga salom yor yor. Ana endi doylari, biylari, qarindoshlari, salom sizlarga ataladi. Doyim bor deb quvansang ham bo'ladi, tog'im bor deb suyansang sinfdoshlari, salom sizlarga. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan, ko'nglida yaxshi o'y bo'lsin, uyginasinda to'y bo'lsin. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang akalari, sizga salom yor yor, qabul aylang biyalari, sizga salom yor yor, qabul aylang oyoqlari, sizga salom yor yor. Anandi hammalari, xolalari, uzoq yaqindan kelgan oshno yor do'stlar, salom sizlarga ataladi. Bog'imda o'sar gullar, tinchlikda yashar dillar, ammang nomini aytsam, sevinchga to'lar dillar, xolang nomini aytsam, sevinchga to'lar dillar. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang ammalari, sizga salom yor yor, qabul aylang xolalari, sizga salom yor yor. Choldir akaning hamma qudalari, salom sizlarga ataladi. Marhamat, qabul qiling. Qudajonlar kelishsin, yo'lingga gul sochishsin, bugun sening to'yingda yaxshi tilak tilashsin, bugun sening to'yingda yaxshi tilak tilashsin. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang qudajonlar, sizga salom yor yor, qabul aylang qudalari, sizga salom yor yor. Anandi Safarmatning jo'ralari, sinfdoshlari, ro'zaning chiqqanlari, salom sizlarga ataladi, qabul qiling. Do'st do'stligim bildirgan, to'yingga gilam keltirgan, kelin sening boshingga uzun socha keltirgan, kelin sening boshingga uzun socha keltirgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang sinfdoshlar, sizga salom yor yor, qabul aylang do'stlari, yana salom yor yor. Anandi O'zbekistonlik mehmonlarga yana bir marta aytamiz, qabul qiling, hurmat uchun. Uzoq yo'ldan kelishgan, mardligini bildirgan, kelin sening to'yingga tilqi bomba keltirgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang ro'zaning tuxumlari, sizga salom yor yor, qabul aylang O'zbekiston, sizga salom yor yor, qabul aylang mehmonlar, yana salom yor yor. Anandi bir haftadan beri xizmatda yurgan qo'ng'ishilari, salom sizlarga yetdi. Qo'shnijonlar kelishsin, yo'lingga gul sochishsin, bugun sening to'yingda yaxshi tilak tilashsin. Qo'shnijonlar xizmatda turishibdi bel bog'lab, doim shunday bo'lgaysiz bir-biringga hurmatdan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang qo'shnilar, sizga salom yor yor, qabul aylang qo'shnilar, yana salom yor yor. Ananda o'qishdagi Otabekjon, student qizlar, o'qishni qutqarib kelgan qizlarimiz, salom sizlarga. Yil kelsin, davron kelsin, yigitlar omon kelsin, armiyadagi Otabek uyiga omon kelsin, o'qishdagi studentlar uyiga omon kelsin. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang Otabek, sizga salom yor yor. Ana endigi salom kuyov to'ra siz uchun. Qabul qiling jo'ralaringiz bilan birga. Jo'ralarni ko'ring lekin men. Kuyovingga mehr ber, anor suvi siqib ber, kelasi yil shu gullar aydi o'g'il tug'ib ber, kelasi yil shu gullar yigit bola tug'ib ber. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang Ruslanbek, sizga salom yor yor, qabul aylang jo'ralari, sizga salom yor yor. Qo'ng'ishi ova qarindosh tug'an. Polatgachi sozanda hammangizga ataladi, qabul qiling. Doyi jiyan xola biyi ammalar, tanish bilish qo'na qo'shni hammalar. Oshna yar do'st umidi bor bandalar. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang hammalaring, sizga salom yor yor. Qabul aylang barchangiz, sizga salom yor yor. Qabul aylang sozandalar, sizga salom yor yor. Qabul aylang polatgachilar, sizga salom yor yor. Amin. Xudoyim shu kun hammamiz uchun hurmatli bo'lgan rahmatli Chavdir akamiz xonadonni, Sanamjon opamiz xonadonni, ukamiz Safarmatjon Ro'zaxon xonadoniga kirib kelgan Hallayning bir ajoyib qizi o'zi bilan birga baxt davlat olib kelgan bo'g'ay, omadi bilan rizqi bilan kirib kelgan bo'g'ay. Xudoyim shu kunlarga yetib yetmay Alloh taolo o'g'ilmi qizmi farzand berib, oy deb beshik to'ylarini berib, qo'sha qudalar Xudoyim 1000 yillik quda bo'lib borishib kelishib o'tirmoq nasib etgay. Shu yerda o'tirgan turgan umidi bor banda bo'lsa, yor yor bilan qiz chiqarib, to'ylar muborak bilan kelin tushirish to'ylarini Xudojonning o'zi yetiravergay. Shu qizimiz enkayganda egizdi, to'nqayganda to'qqizdi. Ro'zajon, Safarmat, Sanam opa xizmatlaringizda yurganda dim bo'lmasa 15 bolani tug'ib, qaysi aqtingizga qararingizni bilmay, aqtiq chovliqning hazini ko'rib, ushaptir momo bo'lib o'tirmoq nasib etgay Xudoyim. Amin. Baxtli bo'ling. Bo'saqalaringiz oltindan bo'lsin qizim, uylaring muborak bo'lsin. 10 qadam bilan bo'saqangdan otli qo'y kelinim. Marhamat. Azizlar, ana shu vatanning egasi Rajabboy akamiz O'risqa ko'chib ketib, Safarmatga shu to'yni yodgorlikka qoldirib ketdi Gulgina bilan ikisi. Shularga da bir salom aytaveraman. So'zlaganda asal tomar so'zidan. So'zlaganda asal tomar so'zidan, qaraganda nurlar yog'ar so'zidan. Hammasi ila o'rnak olar o'zidan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang Rajab aka, sizga salom yor yor. Qabul aylang Gulgina, sizga salom yor yor. Yo'llar yursa yo'lda yaxshi izi bor. Hamma havas qilar o'g'li qizi bor. To'yimizga yaxshi niyat bilan telefon qilib tabriklagan o'zi bor. Rajab aka Gulginalarga qaytadan egilib, yana bir bor juptan-juptan ta'zim qil kelinim. Qabul qiling Rajab aka Gulgina. Salomlar muborak bo'g'ay, to'ylar muborak bo'g'ay. Rahmat kelinim. Ko'p tabrikladim. Erka opa, Allah. Salom qizlar, yaxshimisizlar? Omon keldinglarmi? Omon keldingizlarmi? Keldingizlarmi? Rahmat, rahmat. Hammamizga bir bo'lg'ay Xudoyim. Sog'. Sizlarning ham ko'zlaringiz oydin bo'lg'ay. Xudoyim. O'tirag'ay qizim, o'tirag'ay, o'tirag'ay. Oyoqlaringga qizil serim. Xudoyim. Joyi mulkim seniki, Ro'za da seniki, Ruslanbek ham seniki. Xudoyim umrlarimiz uzoq bo'lg'ay. Bog'alarimiz ko'p bo'lg'ay. Mening yoshimni bergay, Xudoyim mening kunimni bergay. O'tirag'ay, o'tirag'ay, o'tirag'ay. Ro'zani bilmayman. Opasam aytsana. Baba ketgani bilmayman. Ya bergisi kelmaymi? Ana malım mülküm Ruslanım bar yo'g'im seniki. O'tirag'ay. Ava, kelinim emas, qizim deb qabul etaman. Xudoyim elkunga bergan xizmatlari, ota-enasina Baxtli bergay. bo'lg'aysan Ruslan begim bilan, unib o'sgaysan. Sevgingiz bundan ham mustahkam bo'lg'ay Xudoyim. Ava. Unib o'sgaysan. Hamma mol mulkim oljan bari yo'g'im bari qo'lib Kiritdimi? Hali hali yosh emasmi? Siz topshirmayapsiz hali. Boshqa zot topshiraman. Otabekka yarsin. Otabekkada yarisi qolsin. Otabekka ikkovlab tavamiz Xudo xolasa. O'tirag'ay, o'tirag'ay, hamma qalsin, rahmat. O'tirag'ay. Aytavering siz ham. Xudoyim yaratgan egam. Meni yoshim beri egilib, tegilib, ro'zadarim qorib, shurda o'tirgan bismillah Xudoyim izlaring yarashgan, yulduzlaring yarashgan, egilganda bo'lak pishirib, egilganda o'g'lim qizing ko'p bo'lgan. Muradim maqsadingga yetkazsa, Xudoyim yaratgan. Qonimiz kelsin. Masov keldingizlar. Xudoyim joylari qutlurak bo'lsin. To'yli joy bo'lg'ay hamisha. Qizi ko'p bo'lsin. Qizillar qo'ymasa, Temur. Ana, berib tasha. Meni Sherman. Bellan ayirib tashlayversin. Ha, Olmayapsan. Aytam aytam shunday bir yaxshi aytmasam qachon aytasan? Yerga. Ana qattonda bor va. Ha, yaxshi bor. Ma. Yerga? Elişir kameracha boraman, shuni desam da bor. Qani, qaysini to'sib? Kamera bor. Kamera. Kelasanmi? Xabarlashamiz, hop. Soat 8da kelib. Alasa saqqa, shu jo'ranam to'yagan. Baxtli bo'lsinlar. Ko'p bo'lsin. Yaxshi. Shu beshik to'ydan ham o'tirmoq nasib etsin. Alloh yana shu izn, yana shu to'y bo'lib boshlanib ketaversin. Hammasi gençlar yaxshi bo'lsin. Ketdi unda bor. Tuzat kelami? Ovqat O'tir. Ichmaysan, o'tir. Ana, ha? Degan bormi? Yo'q. Shuni shu.